وقال أيضا إذا صليتم الفجر فلا تناموا عن طلب أرزاقكم ورسول الله dediler bomdodni o'qiganingizdan keyin rizq talab qilishlikdan uxlab qolmang dediler bomdodni o'qigandan keyin harakatingizni qiling uxlab yotmang dediler rizq talabida bo'ling dediler Bismillahirrahmanirrahim. فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ Allah Ta'ala Qur'an-ı Kerim ayet-i kerimelerde merhamet kıladı. Kaçan ki namaz ada kılınsa yeryüzde terkalin. Allah Ta'ala'nı fazliden talep kılın. Fazliden talep kılın yani rızk talep kılın. Namaz okuyandan ki kechgacha o'sha joyingizda o'tiravering demadi. Namoz ado qilingandan keyin o'qib bo'lingandan keyin tarqaling. Allohning rizqidan, fazlidan talab qiling dedi. Ana oyati karimada mu'min musulmonlarni harakat qilishlikka, amal qilishlikka, mehnat qilishlikka va kasb qilishlikka, rizq talab qilishlikka buyurilyapti. Inna atyaba ma akaltum min kasbi aydikum لأن أخي داود كان يأكل من كسب يده من كسب يده رواه البخاري پیغمبرمز علیه السلام dediler sizlarni yeydigan narsalaringizning eng pokizasi qo'lingiz bilan kasb qilib topganingizda dedilar qo'lingiz bilan mehnat qilib topgan rizqingiz eng pokiza rizqingiz chunki birodarim Davud qo'lini kasbini orqasidan yegan dedilar payg'ambarimiz alayhissalom. Al-kasbu tariqul mursalin salavatullohi alayhim ajma'in. Demak, kasb o'tgan payg'ambarlarni tutgan yo'llari ekan. Kasb qilish, mehnat qilish payg'ambarlarning ham tutgan